Mana, assalomu alaykum, aka uka kattarozlar. Mana, xudo xohlasa, mana shu qushimiz mana shu edi, aka. Mana shu qushimizni baraka bo'ldi, mana Fazliddinga o'tdi. Mana bu yoqqa sal o'taylik. Mana yaqinroqga chublanib. Nega 4 oy, 5 oyga o'xshagan aka. Ha, shu. Juvon o'xshagan. 5-6 oy oyoqlarini yulib qo'yuvdi. O'zi sotish niyati yo'q edi Akmalni. Fazliddin so'raganiga yo'q deya olmadi. Yaqin olib ukamiz. Biza ham qush so'rasa har doim kelishtirib bergan. Fazliddindan ko'p qush olganman, ikki uch marta so'ragan paytimda ham bir og'iz gapimga yo'q demagan. O'shanga bir hozir bir kelib, hozir Fazliddin bitta qush yoqib qoldi, o'shani bering dedi, o'shanga Aka, yo'q deya baraka olmagan. bersin. Rozi bo'ling. Buyursin, buyursin. Buyursin. Olganga sotganga. Moda lekin, moda mana. Moda. Xursandmiz, rahmat Yosh aka, qush. yo'q demaganingizga. Xudo xohlasa Buyursin. Ko'paysa biza ham, xudo xohlasa. Yaxshi chempionlar etsin Fazliddin, buyursin. Buyursin. Biza rozi. Zo'r qush oldingiz lekin. Buyursin. Hammaga nasib qilsin. Ha, aytgan.